Dunyo bir maktab, darslari ko'p ekan. Kimdir kulib keldi, kimdir yig'lab ketgan. Boylik ham mansab ham qolmadi hech kimga. Odam bu dunyoga mehmon bo'lib kelgan. Kimlar yuksaldi-yu osmonlarga yetdi, kimlar xor bo'ldi-yu boshini egdi. Kecha oltin saroy ishra qilgan odam bugun bir hovuch tuproq ostida yotdi. Kimdir mol sanadi, umrini unutib, kimdir non topolmadi, kunini kutib. Dunyo boyu gadoni ko'rdi birday, hech kim ketolmadi bu yerdan olib. Dunyo, dunyo, kimniki bo'lding? Necha podshoh seni tark etdi. Kimlar kelib iz qoldirdi, kimlar keldi-yu nomsiz ketdi. Dunyo, dunyo, bir kun anglar inson, qo'ldagi boylikning bari omonat. Odamdan qoladi qilgan yaxshiligi, qolmaydi ortidan na taxt na davlat. Bir kuni ko'chada tilanchi bo'lgan, bir kuni el ichra podshoh bo'lgan. Taqdir degan kitob yopilganda, ammo ikkisi ham bir xil yo'lga tushgan. Kimdir do'st deb kelib manfaat izlagan, kimdir dard paytida yoningda turgan. Hayot odamlarni sinab-sinab, kimning kimligini o'zi ko'rsatgan. Vaqt jim o'g'ri ekan, sezmay olib ketar. Yoshlik degan bahor bir kuni so'nar. Bugun oynaga qarab kulgan chehra, ertaga ajinlar bilan gapirar. Onang tutgan kunlar ortda qoladi, otang bergan nasihat yodda qoladi. Dunyoda eng katta boylik shudir balki, yaxshi noming seni ortingdan oladi. Dunyo, dunyo, kimniki bo'lding? Necha podshoh seni tark etdi. Kimlar kelib iz qoldirdi, kimlar keldi-yu nomsiz ketdi. Dunyo, dunyo, bir kun anglar inson, qo'ldagi boylikning bari omonat. Odamdan qoladi qilgan yaxshiligi, qolmaydi ortidan na taxt na davlat. Bir qarasang kecha juda uzoq edi, bir qarasang umr o'tib bo'lgan ekan. Keyin qilaman degan qancha niyat vaqt kelganda kechikkan ekan. Shuning uchun birovning ko'nglini sindirma, yuragingga ortiqcha g'am yig'ma. Bugun yoningdagi insonni qadrlagin, ertaga chaqirsang ham qaytmasligi mumkin-da. Kimdir seni boyliging uchun sevadi, kimdir isming uchun yoningda yuradi. Ammo qorong'u kuning kelgan mahal kim haqiqiy ekan, shunda bilinadi. Yo'llar ko'p, manzillar ham tugamaydi, ammo umr yo'li ortga qaytmaydi. Inson dunyoni egallayman deydi, dunyo esa insonni bir kun bag'riga oladi. Dunyo, dunyo, bir kun hamma ketar, qoladi ortingda qilganing. Agar boy bo'lsang kibr qilma, kambag'al bo'lsang sinma. Taqdirning tarozisi bir kun tenglik qilar. Dunyo, dunyo, sen bir katta maktab, har bir kuning bizga yozilgan kitob. Kimdir
yuraklarda qoladi abadiy. Bu dunyo bir maktab, kelamiz ketamiz, boymizmi gadomizmi farqi qolmaydi. Oxirida insondan birgina savol qoladi: bu dunyoda